Umrning bir kuni. Navbatimizda 6-ta reyslarimiz bor. 3-ta reysimiz uchib ketishga, 3-ta reysimiz uchib kelishga. 12:40-da Chimkent-Toshkentni kutib olamiz. 16:35-da Dubay-Toshkentni kutib olamiz. 18:40-da Istanbul-Toshkentni kutib olamiz. Ish jarayonida hozirgi pandemiya talablariga binoan yo'lovchilarni masofa saqlagan holda PCR test ma'lumotnomalarini tekshirib bitta-bitta o'tkazishingizni so'rayman. PCR testi yo'q yo'lovchilarni alohida laboratoriya xodimlarini oldiga uchrashtirib, shu joyda prilyot zalimizda PCR testini topshirish imkoniyati borligini yetkazib qo'yishingizni so'rayman. Bizning aeroportimizda har xil toifali yo'lovchilarga xizmat ko'rsatishga sharoitlarimiz bor. Bu yerda biz yo'lovchilarni tashish xizmatini amalga oshiramiz. Uchib ketish reyslariga, uchib kelish reyslariga xizmat ko'rsatamiz. Pandemiya davriga to'g'ri kelgani uchun hozirgi paytda reyslarimiz soni sal kamaygan. Baribir ham shunga qaramasdan yo'lovchilarimiz juda ko'p. Hozir soat 13:00 da Toshkent-Bishkek yo'nalishi bo'yicha aviareysimizni ro'yxatini boshlaymiz. Shu reysga xodimlar biriktirilgan. Bolalikdagi orzuim shu rahmatli otamni ish jarayonini, ish faoliyatini ko'rib borib, shu aeroportda ishlash, shu samolyotlar bilan bog'liq bo'lgan ish orzuim bo'lgan. Onam aeroportimizni poliklinikasida ishlaganlar, shu ota-onamni ish faoliyati orqali shu joyga mehr tushgan. Shundan keyin o'qishlarni bitirib, institutni bitirganimdan keyin 97-yildan boshlab shu Toshkent xalqaro aeroportiga ishga kirganman. Boshida oddiy navbatchi bo'lib kirganman. Navbatchi bo'lib ishlaganimdan keyin
ro'yxatda o'tiradigan agent bo'lib o'tganman. Agent sohasida 15 yil ishlaganman. Undan keyin bizda aeroportimizda, bizam bo'limimizda texnik bo'limi bor. O'sha yerda 3 yil muhandis bo'lib ishlaganman. Undan keyin aerovokzal boshlig'i bo'ldim. Men mana 5 yildan beri smena boshlig'i bo'lib ishlab kelaman. 23 yildan beri shu bitta bo'limda ishlab xizmat ko'rsatib kelamiz. Vazifamiz yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish. Yuklarini qabul qilamiz, samolyotda o'tiradigan joyini qilib beramiz, samolyotga olib chiqib qo'yish jarayonigacha bizning vazifamizga kiradi. Ishimiz qiyinroq-u, lekin juda qiziqarli. O'ziga yarasha qiziqarli jarayonlari bor. Zafli tomoni har xil toifali odamlar bilan muloqotda bo'lasiz. Ular bilan o'zlarining tilida gaplashishga harakat qilamiz. Ular ham juda xursand bo'lishadi ularning tilida gaplashayotganimizga. Lekin ko'pchilik, ayniqsa yapon, koreys millatiga oid yo'lovchilar orasida ko'pchiligi bizani o'zimizni o'zbek tilida juda yaxshi gaplasha olishadi. Bizlar bilan o'zbek tilida gaplashing deb murojaat qilishadi. Shu bizga ham juda xursand bo'lamiz. Bizning o'zbek tilida gaplashib biladigan chet el fuqarolari borligiga. Reisimiz Toshkent-Moskva yo'nalishida bo'lmoqda. Charter reisimiz bu. Charter reisda Mintrut orqali ro'yxatga olingan yo'lovchilar ketadi. Maxsus reis tashkillashtirilgan shu yo'lovchilarga shu bizning ishchilarimiz mana ro'yxatga olish jarayonini o'tkazishmoqda. Ya'ni yuklarini qabul qilishadi. Samolyotdagi o'rindiqlarni joyini ajratib berishadi. Ba'zida yo'lovchilarimiz har xil muammolarga duch keladi. Ba'zida o'zlarining reyslariga kech qolib kelishadi yoki avia chiptasi xato yozilgan bo'ladi. Gohida pasportini yo'qotib qo'ygan yo'lovchilar murojaat qiladi. Yoki shu aerovokzal kompleksida o'zini shaxsiy bir narsalarini yo'qotib qo'ysa murojaat qiladi. O'zini olib ketayotgan yukida mumkinmas bo'lgan narsalar bo'lsa, o'sha muammosi bilan murojaat qilishadi. Shu muammolarni yechimini topishga harakat qilamiz. Oldingiga nisbatan yo'lovchilarimiz ancha madaniyati o'zgargan. Chunki mana ko'p chet ellarga chiqib kelishyapti. Har xil vaziyatlarni ko'rishyapti, har xil muhitni ko'rib kelishyapti. O'shanga 23 yil mobaynida ishlayotgan bo'lsam, oldingiga nisbatan ancha madaniyati oshgan yo'lovchilarimiz. Ayniqsa hozirgi pandemiya vaqtiga kelganda, bu masofa saqlagan holda iltimos qilib etamiz, ko'rsatamiz. Shunga rioya qilishadi. Bizani aeroportimizning xodimlari birinchi navbatda samimiy xushmuomala fazilatiga ega bo'lish kerak. Juda zirak bo'lish kerak, chunki bizning ishimiz juda mas'uliyatli. Har xil holat yuz beradi. Bizning ish jarayonimizda o'zini reisiga kech qolib kelgan yo'lovchilar bizga murojaat qilishadi. Chiptasiga haqiqatan ham shu yo'lovchi aeroportga falon soatda keldi, reisiga kech qoldi degan belgi qo'yib beramiz, pichatimizni urib beramiz. Jarimasini to'lab, boshqa sanaga o'zgartirib uchib ketsa bo'ladi. Reislarimiz uchish vaqtidan 3 soat oldin boshlanadi. Undan oldin kelib qolgan yo'lovchilar ham bo'ladi. Viloyatlardan, uzoq joydan kelib qolgan yo'lovchilarimiz shu kutish zalida o'tirishadi, tepada barlarimiz bor, kofe choyli ichishadi, televizor ko'rishadi,
аэровокзал мажмуасида массажный креслоларимиз бор. Шулардан фойдаланишади. Болалик йўловчилар бўлса, она-бола хонаси бор. Ўша она-бола хонасига олиб кириб, шароитини яратиб берамиз. Тоби қочган йўловчиларга бизни залимизда ишлаб юрган, хизмат кўрсатадиган навбатчиларимиз бор. Шуларга мурожаат қилишади. Тиббиёт ходимларини чақириб берамиз. Тиббиёт ходимлари шу тоби қочган йўловчиларга ёрдам беришади. Айниқса мана бу беморларга, даволанишга кетиётган беморларга биз пастдан бошлаб хизмат кўрсатамиз. Юк ташувчи хизматчимизни бириктириб қўямиз. Nogiron aravachasi bilan o'shani pastdan olib chiqib, ro'yxatdan o'tkazib, hamma jarayondan o'tkazib, to samolyotgacha olib chiqib qo'yamiz. Mana navbatdagi ish jarayonimiz uchib kelish zalida davom etmoqda. Ya'ni hozirgina Dubay-Toshkent yo'nalishidagi O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasining reysi Toshkentga kelib qo'ndi. Jami 145 ta yo'lovchini olib kelishdi. Hozirgi paytda mana yuklarni berish jarayoni ketmoqda. Ichkarida bojxona ko'rikdan o'tib, yuklar mana shu karuselga chiqadi. Shu yerda uzog'i bilan yo'lovchilarimiz 30 minut oralig'ida yuklarini hammasini olib, eson-omon uylariga, manzillariga chiqib ketishadi. Ishga kirganimdan beri reyslarimiz soni ancha ko'paygan. Oldingiga nisbatan ishimiz ancha yengillashgan. Oldin biz yo'lovchilarni ro'yxatga manifest qo'ldan to'ldirardik. Hozir hammasi kompyuterlashgan, yangi programmalar kiritilgan, ancha yengillik kiritilgan, zamonaviylashgan. Ish jarayonida juda qiziq voqealarga duch kelamiz. Bir marta shu kech qolib kelgan ayol zanxonamizga kirib, juda janjal qilib, yig'lab, ruhan tushib voy, men borishim kerak edi, men qolib ketdim, menga yordam bering, ilojisini qiling, jo'natib yuboring deb murojaat qilib kelgan. Shu ish jarayonida biz psixolog vazifasini ham bajarishga majbur bo'lamiz gohida. Shu ayolni tinchlantirib, xonada suv berib, doktor chaqirib, to'g'ri tushuntirib, bir nimaga bir nima sababchi bo'ladi deganimizdan keyin, "Ha, to'g'ri, men xo'jayimdan urushib chiqib kelgan edim. Bormagin deganidilar, o'sha norozi bo'ldilar, o'shaning uchun mana kech qoldim" deb keyin tinchlanib, asabiy holatidan tushib, kulib, minnatdorchilik bildirib chiqib ketgan holatlari ham bo'ladi. Mana kunim har kuni ertalab vaqtli turib, ishga tayyorgarlik ko'rib, nonushta qilib, onamni duosini olib ishga chiqib ketaman. Chunki onam ham shu yerda 40 yil mobaynida ishlaganlar, xizmat ko'rsatganlar. Ular ham juda kasblarini sevadilar, juda aeroportni ishini yaxshi xotira bilan eslaydilar.
juda hurmat qiladilar aeroport xodimlarini, har doim duo qilib ishga kuzatib boradilar. Oila davrasida o'zlari qiziqqanlari uchun har doim so'raydilar. Ishing qanaqa o'tdi? Aeroportlarda nima gap? Aeroportlarda nima o'zgarishlar? Odam juda sog'inadi aeroportni, ishini deb so'raydilar, qiziqadilar. Kasbimni juda yaxshi ko'raman. Bir-ikki marta shunaqa afsuslanish payti bo'lgan. Men bu smenlardan juda charchab kelgan paytimizda bir xil asabiy yo'lovchilar ko'yingizni ranjitib qo'yadigan paytlar bo'ladi. O'shunaqa mahalla bir-ikki marta achingan holatim bo'lgan. Lekin baribir ham bitta smenadan chiqib, bitta uxlab turgandan keyin hammasi esdan chiqadi. Ko'taringki kayfiyatda yana ertalabdan ishga kelamiz. Hamma ishlarimiz jadval bo'yicha ijobiy amalga oshirildi. Hamma yo'lovchilarni eson-omon manziliga kuzatib, eson-omon kutib oldik. Shuning bilan mening ham bugungi ish jarayonim yakuniga yetib qoldi. Hammangizga sog'-salomatlik va hamisha oq yo'l tilab qolaman.